Assalomu alaykum do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Ismim Jahongir Jamoliddinov. Yangi bo'lsangiz kanalga obuna bo'lish unutmang. Unda do'stlar, videolarimizni boshladik. Do'stlar, bugun juda ham odam ko'p Kremlda. Kun juda ham issiq bo'lyapti, chamasi 45 ga issiq bo'lyapti. O'zim tafidor qaram ochiq yuvanib ketdim, do'stlar. Thank you.
Do'stlar, ikkinchi jahon urush faxriylari ham shu yerga kelishibdi. Do'stlar, ko'p turganlarning juda ham odam ko'p. Ko'ryapsiz, alfa. Do'stlar, albatta video yoqsa like bosing va kanalga obuna bo'lishni unutmang.